Şu orunda salafilik düşüncesi hakkında ham fikirler koyuş gerek biraderler. Salafilik hem hatarlık. Ben biraz toxtalıp gittim. Salafilik hem siyasileşken kararlar üstüge kurulgen. Ularda hem etibar verseniz robaro kelip bahs, suhbet, toxtayın, ikinci zamanında eşitaylik degen gap yok. Her daim ahli sünneni kamsitişke hareket kılışadı. O şey yukarıda ettim ben. Siyanizmni bugünkü kündeki katta katta liderleri, etirafları var. Ular o'sha İslamsız Dünya degan kitobni taklif qilodim sizlarga. Graham Fuller'ning kitobi. O'zbekchasi yo'q, turkchasi bo'lsa kerak. O'qib ko'ringlar shu kitobni. Graham Fuller. İslamsız Dünya degan kitob. Nega Turkiya degan kitobi ham bor. Shuni o'qing, o'rganingda. İslam ummati bilan shug'ullangan odam u. Türkiye bo'yicha mas'ul shaxs. Türkiye musulmonlarni qadimdan markazi hisoblanardi. O'shaning uchun o'sha joyda yana yangitdan vaziyat bo'lish ehtimolini nazorati uchun kelgan odam. Bobil qaytadan Bobilni tiklash, Sulaymon taxtini qaytadan qurish, Quddusni buzilishi, Iroq, Shomda bo'lgan urushlar, Liviyadagi to'ntarishlar bular barchasida qo'li bor, roli bor, gapi bor odam. Graham Fuller. Turkiyada qidiruvda bu odam hozir. Amerikada o'sha CRUning odamlaridan. O'sha aytadiki, biz uchun eng xatarli raqib sunniylar deydi. Ahli sunna, ya'ni Maturidi, Ash'ariylar. Maturidi aş'arilerinin asasları ming yıllık asasga suyanadı. Biz deydi, bu İslam'ını töntariş uçun bizni karşımızda avval kızıl bayraklılar barıdı deydi. Kızıl bayraklılar SSR. SSR kızıl bayraklılar. Ularını agdardık. Endi robaro oyumuzda yeşil bayraklılar bar deydi. Bu İslam. Müslümanlar. Müslümanlar içi de biz bilen hamkar Şialar ve salafiler deydi. Salafiler bilen eskitten hamkar işlep geliyipmiz deydi. Bizge en katta hatar uşa sünniler. Maturidi aş'ariler. Demek ki ularının asasları yüzyıllikmez. Ularının asaslarına biz kırıp aramayız. Ularının asaslarını fakat ve fakat yo salafiler bilen yok ki şunga o'xshagan hizbi her türlü taifelerini moliyalashtirish, ularni ichiga kiritish bilangina buzamiz deydi. Shuning uchun salafiylik, hashaviylik, maturidiylar adashgan degan odamlarni ro'yxatga olib qo'yinglar. Hammasi islom dushmanlariga zimdan xizmat qilayotgan odamlar. Juda ko'pchiligi kalla dub bo'ladi. Mana hozir Misri Pisri deb nom qo'yib yuborganlar xavorij bular. Xavorij biroz mutolasini chiqargan zahoti o'zini musulmonlar birodarlarini kofirga chiqarish bilan faoliyatni boshlagan odamlar. Gaplashaman desangiz gaplashmaydi. Hammasi mana shunaqangi musulmonlarga zarar berishi mumkin bo'lgan ishni boshida turgan odamlar. Bularni orqasida bularga xop-xop qilib turganlar hammasi din dushmanlari. Bu faqat O'zbekistonda emas. Dünyanı hem kuzatın. Bütün dünyada bu. Bütün dünyada. Kazakistan juda katta hatarda qolib ketdi. Hozir alhamdulillah Rabbil alamin. Ulamolar xizmati boshqasi bilan harakat qilyaptiken. Sal oldinroq ham buni ko'rsatishgan edi. Undan tashqari birodarlar. Keyin Turkiya. Turkiyada jamoatlar bor. Masalan manzil jamoati aytgandek Sulaymonchilar bor. Mahmud Afandining jamoalari bor. Keyin ulamolar jamoalari bor. Masalan, Ehson Shenojak bor, Nuraddin Yildiz, Hafizahumallohlar bor, Abu Bakr Sifil kabi ko'p bunaqa ulamolar va ularning jamoalari bor. Bular sunni islomni, Maturidi aqidasi, Ash'ari aqidalari, fiqh Hanafi bu masalalarda asta-asta shogird yetishtirishayotgani uchun turklarni o'zidan shunaqa bolalarni chiqarishyapti. Ular aynan faqat musulmonlarga tashlashyapti.
gapları o osmon o'par joylarda. Masalan Abu Hanzala. Eshitishni tavsiya qilmayman. Sehrlab tashlaydi odamni. Shar'iy bilimingiz bo'lmasa tuzoqqa tushasiz. Qamashdi uni. Abu Hanzalani bitta shogirdi menga telefon qildi. O'zbek Abu Hanzalaga ilingan. Demokratiya to'g'risida menga talashdi. Yozib oldim 24 minutcha bo'ldi. Bugun belki qo'yarmiz, ertaga bomdodga qo'yamizmi? Eshitasizlar. Abu Hanzala bilan borib ko'rishib gaplashaman, ko'rasan dedim unga. U menga yozaveradi, haqorat qilaveradi, tog'ut, mog'ut qilaveradi. Ey, to'xta deyman. Voy, sen bilmaysan hali. Sen suzadigan daryo emas bu. Cho'kib ketasan desam yo'q. Oxiri telefon qilsam ko'tarib qoldi. Gaplashib hammasini aytdim men. O'zichacha aylantiradi, lekin boshqalarga ibrat bo'lsin uchun qo'yaman. Uni ovozini o'zgartirib qo'yyapmiz, xudo xolisa. Abu Horus degani bor. Qo'liga pistolet ko'tarib olib, ahli sunnani jamoalarga borib urush chiqaryapti. Manzil jamoasida bir yaxshi ahli ilim odam bor. Alloh umrini uzoq qilsin. Shu bilan bahsini ko'rdim. Bir xil O'zbekistonda qanaqa muammo, Qozog'istonda qanaqa muammo bo'lsa, Turkiyada ham shu muammoni qilishyapti. U Abu Horuslar o'sha ichidagi damini nafas deb yurgan odamlar. Baqir-chaqir qilib faqat musulmonlarni shu g'alayonga, urushga, janjalga, to'polonga anaqa tortib yotibdi. Bahsda u ahli ilm manzil jamoatini olimlaridan Husayn Avni degan, Alloh umrlarini uzoq qilsin, hafizahulloh, o'sha kishi bilan bahs qildi. Pachag'in chiqarib tashlagan, ilmiy asosda dabdalasin chiqargan. La ilaha illalloh Muhammadar Rasululloh degan Abu Horus. Desa keyin Husayn Avni hafizahulloh aytdilarki, to'xtang. La ilaha illalloh Muhammadar Rasululloh deyapsizmi? Ha, deyapti. Siz oddiy kalimani to'g'ri aytishni bilmayapsiz. Siz bilan qanaqa qilib bahs qilamiz? Undag'ida, mundag'ida raza aylantirgan, keyin montaj qilishib, uni montajchilar ishlayapti. Usta montajchilari. Burxoniddinlari bor uni ham. Musulmonlarni ahli ilmlarini gaplarini montaj qilib, mana men yengdim deb tarqatyapti. U imkoniyat, u sharoitni o'zi qila olmaydi ular. Qila olmaydi ular. Ya'ni bu salafiylik islom ummatining ichida qayerda ixtilof imkoni bo'lsa, orqasidan pul tikishadi, qo'llab-quvvatlashadi, gazzi bos deyishadi. Alloh taolo islom ummatiga o'zi najot bersin. Avvalam aytganidek, ahli sunnaga qiyin birodarlar. Chunki dushmani ko'p ahli sunnani. Ahli sunnaning dushmanlari tahriylar, ateistlar ahli sunnaga dushman. Chunki sog'lom aqidaga bunaqalar dushman bo'ladi. Siyosatchilar dushman. Ahli sunna chunki sobit aqida. Siyonizm dushman. E'tirof qilib turibdi o'zi. Biz ahli sunnani sindirishimiz kerak deb turibdi. Xavorij ahli sunnani murji'a, kofir, murtad deb yotibdi. Hizbiylar ahli sunnani tog'ut, malayi deb yotibdi. Besunnatlar ahli sunnaga qarshi. Hamma qarshi ahli sunnaga. Maydonda yakka turgan ahli sunna o'zi. Lekin shuni aytib qo'yay. Boshqalarga ham qiyin. Nimaga? Chunki ularga qarshi ahli sunna. Ahli sunnaning bitta yutug'i bor. U nima? Haq subhanahu va taolo unga yordam beradi. Va'da bergan. La tazalu ta'ifatun min ummati zohirina alal haq. La yadurruhum man khalafahum. Yoki la yadurruhum man khazalahum hatta ya'tiya amrulloh. Mening ummatimdan bir jamoa qiyomatga qadar maydonda g'olib holda davom etadi. Ularga muxolif bo'lganlarning yoki boshqa rivoyatda ularni tashlab qo'yganlarning ularga zarar tegmaydi. Muhimi birodarlar, ahli sunna bo'lishimiz kerak. Siyosiylashtirgan, hizbiyman deyotgan, qo'liga qurol olayotgan, bunaqa montaj bilan o'zini urini o'tkazayotganlar, bular ahli sunnaning ichidagi qurtlar. Ya'ni ahli sunnaman deb musulmonlarning ichidagi qurtlar, bizning ichimizdagi ahli bid'atlar.
Bularga barham berganimizda biz birlashamiz. Salohiddin Ayyubiy rahimahulloh aynan avval ichidagi ixtiloflarni tugatish bilan boshlagan ishni. Nimaga ichkariga ko'p gapirasiz? Nimaga faqat musulmonlarga qarshi turasiz deganda Salohiddin Ayyubiy aytganlarki, biz dushmanga har doim yengganmiz. Dushman bizni yenga olmaydi, lekin bizni ichimizdagilar, Hakim Babayevga o'xshagan sharlatanlar İçimizden pıçak uğradı bunlar. Bularının kolunu tutsak, keyin biz galiba Allah Teala bize etken kele uğradı. Bularının kolunu tutmasak, içimizden bizi özleri pıçaklaydı degan. Kim Salahuddin Ayyubiy? Aş'ari, Sofi, tasavvuf bo'yicha en namoyonda zotlardan. Askerlerinin barchasi sofiler bo'lgan. O'sha zikr tushadigan Qodiriy tariqatidagi zokirlar bo'lgan. Jang maydonida Salohiddin Ayyubiyning askarlarini qarshisida hech kim tik tura olmagan. Sofiylar tarixda sofiylar bir eshitchi ajoyib bir ta'na qilgan ahli sunnaga sofiylarga. Qachon sizlarni jihod maydonida ko'ramiz debdi. Eshit. Raqqaga borib olganda sofiylarni chaqiryapti bizga qo'shilinglar deb. Sofiy yozgan keyin Salohiddin Ayyubiy Quddusni fath qilganda sizlar qatday edinglar? Muhammad Fotih Istanbulni fath qilganda sofiylar fath qilgan. Qatday edinglar? Deb bir qancha sofiylarning mujodalasi, mujohadasini gapirsa, ishitchi kulayotgan emish. Ha, u paytda ishit yo'q edi-da deb. Ha, yo'q bo'lsa, u paytda yo'q narsaga nimaga chaqiryapsan bo'lmasa? Yani acib bir latoif bor. Şu latoif bilan bugun suhbatimizni yakunlaymiz. Bir kişi jinnixonaga borsa, jinnixonada Hakim Babayevlar o'tirgan emish. Hakim Babayev, Mahmud, boshqalari jinnixonaga qamab qo'yishgan. Borib bir bular bilan holatini ko'raychi, nima ekan deb kirsa, Hakim Babayevga o'xshagan bittasi o'rnidan turib, "Men Allohning rasuliman. Menga Allohning salomi bo'lsin" deb baqirarmish. Desa nariyoqda bittasi o'rnidan turib, "Kazabda, yolg'on gapiryapsan, yolg'on gapiryapsan" debdi. Keyin haligi kirgan odam doktordan so'rabdi. "Bu Allohni rasuliman deyapti, u nargan esa yolg'on, yolg'on aytyapsan" deyapti. U ham jinnixonada o'tiribdi. Bu jinni bo'lmasa kerak. Buni rasul mu, Allohning rasuli man deyotgan odammi, yolg'on aytyapsan degan, u sog' bo'lsa kerak. Desa bir so'rab ko'ring, nimaga yolg'on aytyapsan debdi. Desa hali odamga, "Bu Allohning rasuli man deyapti, sen uni nimaga yolg'onchi deyapsan?" desa u, "Chunki men uni hali rasul qilib jo'natmaganman" dermish. Unisi o'zini iloh deb o'ylar ekan-da u. O'shanga jinnixonada o'tirgan. Bunisi payg'ambarmi deb o'ylayapti. Bu Mahmudlar ham shunaqa o'zini xalifa deb. O'sha kuni e'tibor beringlar-da, sizni xalifa qilib saylasak deganimda atalab ko'ziga tikildim men. Psixologik hujumda ko'zlari yashnab ketdi. O, maza qildi. Bir 2 minut xalifa bo'ldi, maza qildi. Bular jinnixonaning odamlari o'zi aslida. Faqat bo'shalib ketganda, u yoq bu yoqda har xil ishlarni qilib yurishibdi. Haq subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni ham barchamizga manfaatli qilgan bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. وانتشت روحي